dasturimiz davom etadi ijtimoiy tarmoqlarda aniqrog'i facebookda kerasin bilan saratonni davolash haqidagi xabar tarqaldi shu mavzuda ko'plab misollar keltirilgan va ulardan birida bir inson saratonning so'nggi bosqichida ham kerosin ichib davolanganligi aytilgan xo'sh bu haqiqatmi bunga onkologlar qanday fikr bildirishadi muxbirimiz lobar mirsoatova ushbu savollarga javob topish uchun toshkent shahridagi respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi mutaxassislariga yuzlanib ko'rdi butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra har yili 1.5 milliondan ortiq kishi onkologik kasalliklar bo'yicha ro'yxatga olinadi so'nggi paytda saraton kasalligining 10 turi uchramoqda shulardan tasi odam a'zolarida va 2 tasi qon va limfa a'zolarini shikastlaydi mutaxassislar onkologik kasalliklar 4 bosqichda davom etishini ta'kidlaydilar agar kasallik 1 bosqichda aniqlansa insonning yashab qolish imkoniyati katta shunday ekan ijtimoiy tarmoqlarda keltirilganidek murakkab xastalikni birgina kerasing bilan davolash mumkinmi chalg'ib ijtimoiy tarmoqlar orqali yuzaga kelayotgan har xil kerosin bilan davolash tabobat bilan davolanish bular faqat kasallikni og'ir darajasiga olib kelishigacha sabab bo'lishi mumkin bo'ladi va bunaqa murojaatlar soni oxirgi paytda sezilarli darajada kuchaygan Bizda shunaqa holatlar bo'ladiki kasallikni erta bosqichida murojaat qilinadi tashxis qo'yiladi taklif qilingan davo muolajasidan bosh tortadida va kerosin va tabiblarga borib davolanib kasallikni og'ir darajasiga yuzaga kelgandan keyingina onkologga qayta murojaat qilishiga sabab bo'ladi va bu o'z öz o'zidan davo effektiga ham ta'sir qiladi faqat yuz foizligina yaxshi natijaga erishish mumkin bo'ladi bu ximiya nur va xirurgik immunoterapiyadan keyin bundan tashqari ayni paytda yuzlab olimlar onkologik kasalliklarni davolash mavzularida turli ilmiy izlanishlar olib borishmoqda uning oldini olish o'simta butun tana a'zolarini qamrab olmasligi uchun turli muolajalar ishlab chiqilmoqda jumladan mana kimyoterapiya bor immunoterapiya, xirurgik va radioterapiya usullari orqali davolanadi onkologik xizmat sifat darajasi sezilarli darajada oshdi jumladan o'sha preparatlarga bo'lgan talablar boshqalar ajratlayotgan summa kichkina summa emas agarki kerosin yoki tabobatdan bizada effekt olganimizda edi hukumatimiz u o'sha o'sha tomonga ko'proq jalb qilgan bo'lar edi shuni ham ta'kidlash lozimki ikki ming yigirma birinchi yil yurtimizda aynan onkologiya yo'nalishida tarixiy yil bo'ldi ya'ni yangi markazlar tashkil etildi xorijdan eng so'nggi rusumdagi texnologiyalar olib kelindi endi do'ppini yerga qo'yib o'yladigan bo'lsak agar xastalikni birgina kerasin bilan davolash mumkin bo'lganida shuncha xarajatlar nimaga kerak edi xulosa o'zingizdan har kimni gapiga kirib o'zboshimchalik bilan kasallikni davolashning oxir oqibat noxush holatlarga olib kelishini shifokorlar takror aytib charchamaydilar shunday ekan chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin degan ibora bekorga aytilmagan